Poytaxtımızda tibbiyot sohasiga doir yana bir xalqaro anjuman pediatriyada innovatsion texnologiyalar forumi o'tkazildi. Unda bolalarda ko'p uchraydigan surunkali kasalliklarni tashxislash va davolashning zamonaviy usullarini amaliyotga tatbiq etish bo'yicha tajriba almashildi. Pediatriyada innovatsion texnologiyalar xalqaro forumi 4 yildan buyon an'anaviy tarzda o'tkazib kelinmoqda. Aytish mumkinki, endilikda yurtimizda bolalar salomatligini muhofaza qilish, tibbiy xizmatlar va ambulator yordamini yanada yaxshilash, diagnostika va davolash amaliyotiga zamonaviy texnologiyalar, innovatsion usullarni joriy etish, sohaga oid dolzarb muammolarga samarali yechim topish bo'yicha yangi ilmiy platforma vujudga keldi. Butun dunyo miqyosida hozir nima kasal olsangiz ham, bu allergiya bo'ladimi, bolalarda insult bo'ladimi va hokazo, uning tagida genetik muammolar yotib turgan bo'lib, bizning imkoniyatlarimiz shu masalada chegaralangan edi. Ammo lekin mana hozirgi kunda yirik markazlarimiz, ixtisoslashtirilgan markazlarimiz, aynan pediatriya markazi, bolalar milliy markazi mana shu genetik tekshiruvlarni amalga oshirib kelishmoqda. Undan tashqari yurak kasalliklarini diagnostikasi, MCKT perfuziya degan tekshiruv bor. U noyob tekshiruv. Masalan, bolalarni yuragini nuqsonlarini ham mana mana shu 1 minut, 3 minut daqiqasida to'liq ma'lumot olib, mana shu bolajonlarimizga yordam berish imkoniyati kengaytirilmoqda. İlmi simpozyumda jami 700 nafar mahalliy va xorijiy olimlar, amaliyot shifokorlari offline va onlayn tarzda bolalarda ko'p uchraydigan surunkali xastaliklar diagnostikasiga oid tajriba almashdi. Dastlabki masalalardan biri bolalardagi o'tkir zotiljam kasalliklari yoki burundagi shamollash yoki o'tkir rinit paytiladi shu holatni olib borish va bolalar gastroenterologiyasi eng asosiy muammolardan biri bolalardagi qabziyat masalalariga juda katta e'tibor berilgan. Ushbu holatlarda qaysi yangi standartlar orqali bolalarni tashxislash va davolash bo'yicha yangi ma'lumotlarni biz shifokorlarga taqdim etishni reja qilib olganmiz. Forum doirasida pediatriya kasalliklarini davolashga oid eng so'nggi ilmiy yondashuvlar, innovatsion texnologiyalarni klinik amaliyotga keng tatbiq etish bo'yicha tavsiyalar ishlab chiqildi.